Assalamu alaykum Şərq Türkistanlıq əziz qarindaşlar. Dünya Uyghur Qurultayı tərəfindən Germaniyanın Münxen şəhərində təsis qılınan Tor televiziyasının bugünkü naq meydan söhbət proqramısına xoş gəldiniz. Əziz qarindaşlar, mən Fərhad Yoranqaşlıman. Allah həmmənizlərni ürəkdən salamlayıram. Şundaqla həmmənizlərə Cenab-ı Allah'tan salametlik, xatircəmlik, bəxt, saadət, bərəkət diləyim. Məşu vaxtınız xeyirlik olsun. Əziz qarindaşlar, Dünya Uyghur Qurultayı Tor televiziyasınınki bütün programlarını sizler hazır sizler görüyorken bu Facebook sayfasından başka yana YouTube arkalıkma ondan başka məxsus Tor televiziyası için təsdiqlənən bir yerde Tor adresini görələşdə proqramın axırında YouTube adresimiz ve bütün Tor adreslerimiz həmiz ekran kılıdı. Şu ekrandan Dünya Uyghur Qurultayı Tor televiziyasının bütün programlarını toluq görələşdə. Əziz qarindaşlar, bugün berilgan bu naq meydan söhbətimiz haqqında aldın sizlərə bir elan bergen. Bugünkü söhbətimizin asası məzmunu Uyghur davasının, Şərq Türkistan davasının Kanadadiki tərəqqiyat yüzünləşi və şundaqla Dünya Uyghur Qurultayı Muhacirlar Komitəsinin müdiri Mehmet Toxti efendim tərəfindən Türkiye'de başlatılған Kanadagha köçmen yötkeş kampanyasının akıbeti hakkında buludu. Bu cihette sizlerine etraflı məlumat qilish üçün biz bugünkü söhbətimizge Kanadada istikamet qıtırvatqan bizninki asaslı qoğulluk siyasi faaliyetçilerimizden Mehmet Toxti efendimni biz bugün ziyaretimizge teklif bulduk. Hazır Kanada'dan Mehmet Toxti efendim. Əziz qardaşlar, bana hazır sizler görüyorlar hemen onları tunuşturuşdan hacı yok. Ve şunda olsun kısıkış tanıştırıp bir Mehmet Toxti efendimiz Dünya Uyghur Qurultayının en asası qurğuç əzalarından biri ve bu Dünya Uyghur Qurultayının tunji reisi olup vəzifə alğan ve hazır bu muhacirlar meselesine ait mühim ciddi mesele olduğu için bunu gösterip durup özü bu tələb edən hazır Dünya Uyghur Qurultayı muhacirlar komitəsinin müdürlük vəzifəsini ötəb kelyaptır. Hoş Mehmet efendim, ataydan vaktinizi çıkarıp bugünkü söhbetimiz qatnashib berganliginiz için sizge alayda rahmet ettim. Hoş geldiniz, rahmet. Köp rahmet aziz körermen dostlarımızga, dünyanın her qaysı joylaridagi muhacir, musafir qarindoshlarımızga salam yollayman. Mehmet Toxti efendim, ben de meyli siz bulun veya ki Kanada siyasi faaliyet yapıyorduk, başka siyasi faaliyetlerimiz olsun. Her günde gidek, bu 5 yıllarını kaçırdık, vaktimiz yok. Yinki mezgillerde bir kaç aydan bu yan. Her günü hükümetki Kanada, hükümetteki Kanada, parlamentine veya kişilik hukuk teşkilatları, İslam teşkilatları keç gündüz çepip Uygurlar meselesini anlatsa, nayet zor bir canlış var Kanada'da Uygurlar meselesi. Tərəqqiyatıda nəhayət zor bir canlış var. Şuna aldı bilən siz şu Uygurlar meselesinin Kanadadaki en yeni tərəqqiyat yüzünün haqqında televizor kögücülərimizə bir məlumat verib ötken bolsunuz. Köp rahmet. Kanadadaki bizning Şərqi Türkistan davasının tarihi G'arbdagi başka devletlerge asasa o'xshab qoladi. Şu 98 yılları, 2000 yılları başlanğan desek buldu. Ama tez terakki qilgan Dünya Uyghur Qurultayı qurulup uzun etmeyle hükümetlerinin parlamentida, andan keyin şu Kanada'nın baş ministerligi olsun, ministerler olsun, şular bilan eng boldu aloqa qilib, şularning diqqatiga bu meseleni ekilib, şu davarımızın xalqarada belgelik yüksek oranga çıkışıda Kanada nayitici rol oynagan. Yakınki vaziyet hem de hemimizni aramada koymaydı, kamçılaydı. Keç gündüz vatan millet hizmeti için jügarapның kuvvetimiz. Hem de Kanada'daki faaliyet iki türge ayrıldı. Birisi ammavi faaliyetler. Ammavi faaliyet deganimiz Kanada'daki bütün halk ammasını hareketga ötkizish, bu halk ammasiga Uyghur davasını tanıştırış. Bu şunun için hazırgacha nurg'un konferanslar, ma'lumot berish yig'inlari, meyli Müslüman cemaatleri olsun, başka cemaatler olsun, kelgan chaqiriq ve davetlerge asasen yetish bulamaymiz. İkinci tarafı hem de hükümet bilen bo'lgan münasebet. Çünkü Kanada'nın xalqarada oynaydigan yumuşak güç sifatida mushu kishilik hukuk meselesi de olsun, izilgen milletlerinin dert ahvalıga ega chiqish meselesi de olsun, Birleşken Devletler Teşkilatları, anadaki başka halkaralık organlarda belgelik rolu var. Şunlaşka hem de hükümet bilen bo'lgan munosabatlarda
Biz turayotgan shahar bilan Toronto bilan Ottawani oralig'i 500 kilometr keladi. Yani Ottawaga berib keldik degan gap shu 1000 kilometr yo'lni o'tib keldik degan gap endi. Oddiy anglangan bilan shu 1 yildan biroz oshdi. O'tgan yil 11-oyda men shu safar boshlag'ali. Mana hozirgacha 16-qatim Ottawaga berib kelganimga 2 kun bo'ldi. Bu da qatimma shanba kuni Kanadada o'sha Toronto universitetining qonun fakultetida Xitoy haqida o'sha qonunshunoslar bilan cho'ng konferens bo'ldi. Hukumatda burun vazifa olgan Amerika Kanada Xitoy Kanada munosabatlariga doir hujjatlarni tayyorlagan mutaxassislar keldi va ba'zi Xitoy qonunchilar keldi. Hatto Tsinghua universitetidan bir qonun professori keldi. Shularning oldida men aytdi yaxshi bir gapimizni deb maydonimizni ifodalab hozirgi zulmni anlatib Xitoylarga biroz cho'chidi, hangtang qoldi. Bizning u yerda o'tirib qo'ygan gaplarimizdan hayotida anglab boqmagan gaplar chunki. Ondan keyin Amerikadan kelgan Luisa xonim bilan yana Ottawaga berib oldimizdagi oylarda qurultayning muhim bir faoliyatini o'tkazmoqchi bo'lib tayyorlayapmiz. Şu münasebet bilan şu ziyaretning yo'lini silish uchun Kanadada hukumat va parlament a'zolarining unvoni bor, belgilik bir ta'sir kuchi bor. Shularni bir ziyorat qilib, oldimizda bo'lgan faoliyatlar haqida ma'lumot bergach, andan keyin Kanadaning nimalarni qilish haqida talablarimizni o'tirib qo'yib, bo'libmi Turkiyadan keladigan qarindoshlarning meselesini yana eng şu işine qiladigan köçmenler ministerligidagi cho'nglarimizga buni bir qurut oqidan suylagan bo'ldik. Yani Kanadadagi faoliyatlarni yig'ib aytganda demak ki ommaviy jihatdagi faoliyatlarda jamoatimizni aktiv hukumat bilan bo'lgan munosabatda mening uzun muddatlik bu ishlarning kendi yurganim uchun to'nagan bilganlarim mavjud. Yani alayda eskartishga tegishligi shuki, o'tgan yil 10-oydan boshlab 12-oyning 6-kunigacha Kanada parlamenti mush qisqagina vaqt ichida 6 qatim Uyg'urlar haqida isbot berish yig'ini o'tkazdi. Kanada tarixida emas, g'arb dunyosida nayt oz ko'rilgan ahvol. Demak, Sharqiy Turkiston masalasiga jiddiy ko'ngil bo'lganligini ko'rsatdi. Uni valalli qilmay Kanada parlamenti Kişilik Hukuk Komiteti yani parlament nomidan bir bayonot e'lon qildi. Bu bayonotning nayt xalqiliq yeri shu vatanimizdagi ahvolni tasvirlab kelib, Sharqiy Turkistonda hozir jazo lageriga kirmagan Uyg'urlarni uch havo turmusida yashayotdi degan jumla nayt muhim. Bu jumla chet ellardagi shu panohlik bilgan qarindoshlarimizning panohligida nayt cho'ng rol o'ynaydi. Buni o'sha munosabat bilan qarindoshlarning mayli Yevropada bo'lsin, nada bo'lsin, bu jumlani ishlatish kerak. Anadan keyin Kanada parlamenti yana shu Uyg'urlarning vaziyati haqida bir 24 satlik doklad e'lon qildi. Bu shu da'vo tariximizda bir qancha davlat qiladi bunday ishlarni. Kanada shu haqida tafsiliy doklad e'lon qilgan bo'ldi. Endi bu ishlardan keyin yana ilgarilab buni qanday bosqichga ko'tara olamiz. Endi hozir Kanada bilan Xitoyning munosabatida bir yiriqlish bor. Xitoyning Huawei shirkatining moliya mas'ul direktorini Amerikaning jinoiy qilmish bilan ayblish bilan Kanada qo'lga oldi. Shuni bilan hozir Kanada bilan Xitoy o'rtasidagi munosabatlarda ig'ir yiriqlish bor va Xitoy yana shu go'raga elish taktikasi bo'yicha Kanadadan hozir 12-13 kanadalikni turmaga soldi va burun sud kesganlarni qayta sudlab o'lim jazosi berdi. Bu narsa Kanadada Xitoyga qarata kuchli qarshilik, norozilik va ochiqlanishni keltirib chiqardi. Bu Kanadaning har qatlamlarida mavjud. Shunday bir foydali sharoitda hamda Uyg'ur davosini Kanadaning Xitoy bilan bo'lgan ikki tarafli munosabatidagi xalqiliq o'ringa qanday chiqaramiz? Buni qanday siyosiy bir harakatga va kuchli bir jamoatimizga foydali
bir seferberlikka aylandıra alaymiz deb hozirgi bizning merkezleşken hizmetimiz şu. Allah razı olsun. Mehmet Efendi, Kanada'daki başka kardeşlerimizden, siyasi faaliyetçilerimizden, teşkilatlarımızdan aktif faaliyet yapıyorlar. Yani biz sen de bu muhaciret yaşayotgan kardeşlerimizde hele yıllardan bu yana kattık bir aram kılıvatkan, azaplayotgan bir mesele var. Hüseyin Cilil meselesi, Hüseyin Cilil vakası. Hem de hazır bu Kanada'da Hüseyin Cilil'nin akıbetini sürüştürüş meselesine nispeten biraz boşap kılış veya kelime var mı? Ya ki hazır bu Kanada Xitay münasebetlerinde bu Hüseyin Cilil vakası nerede duruyordu hazır kaysı bir noktada pozisyonda? Hüseyin Cilil vakası Kanada bilen Xitay o'rtasida bu devletler unutup kalmaydı iken bazı meselelerini, arxivideki meselelerini. Meyli muhafazakar partiye hükümet başkusun, ya ki hazırki liberal partiye hükümet başkusun. Şular bilen qaysi bilen köreşsek bu mesele unutulmaydı. Xitayga münasebetlik işlerde daim oturup çıkıdı dep şundaq dep turdu. Ma Hüseyin Cilil qarindaşımızın hanımı Kanada'nın bu meseleni pat-pat oturup qo'yganligini ve her qıtım oturup qo'yganda özüge Kanada hükümetine maxsus telefon qilib ma'lumotlantirganligini dep keldi. Demek ki hem de bu mesele unutulup kalmaydı. Lekin Xitay hükümeti bu Hüseyin Cilil meselesinde Uyghur ühtemlik kılganlığını biz bilimiz. Kanada vatandaşlığını itiraf kılmayman diyen yağıcı ühtemlik kıldı. Ondan keyin bu Hüseyin Cilil meselesinde müddətsiz sot kesildi. Şuna bağın için hazır hem de Hüseyin Cilil'nin Kanada vatandaşlığını Xitay itiraf kılmayman deb özleri bir siyasi hilmekar oylap Özbekistan'a qaytırıp kelgende Xitay hükümeti çıkargan Hüseyin Cilil'nin haberi yok. Özbek tarafı Hüseyin Cilil'nin Kanada pasportunu yoktub koyduk deb Xitay bularga elçixanadan sayahat pasportu, Xitay'nın sayahat pasportunu Hüseyin Cilil'nin haberi yok çıkarıp Xitayga şüphete kirgen. Xitay'nın birden bir Kanada'nın aldı koyduğunu şu, bu adam Xitay pasportu bilen kirgen için biz bunu Xitay vatandaşı dep qaraymiz. Ameliyatda Hüseyin Cilil'nin Xitay pasportu yok. Bu Xitay'nın oynagan bir oyunu. Hem kandalı bulmuşsun, bu mesele şundaq bu hazırgıçıma Kanada'nın bir qancha adımı tutulgan ekan, hatta matbuotlarda ve bazı orunlarda, hatta biz köreşkenlerimi bu tanqidlarni xilitçin beryapmiz. Öz vaqtida Hüseyin Cilil'ga yaxshiroq ilgi chiqqan bo'lsanglar, bütün devletning safarbarlik kuchini ish qilgan bo'lsanglar, bugun ma ish beshinglar kelmagan bo'ladi deb matbuotlarda mushaqqil yozayotganlar bor. Şonlaşqa Hüseyin Cilil meselesi unutulmaydı. Matbuotlarni maxsus Kamila Hanım bilan 2-3 qatim mushaqqada söhbət ilib bordi. Hüseyin Cilil'nin ahvoli qandaq deb. Lekin hem de Xitay hükümeti kanun bilen başkurulgan, hak hukukka hürmet kılmagan, mafiya şekilde teşkillengen, zomiger bir devlet bolğaçka, özünün halığını kılıvatıdı. Müşicatin hem de Hüseyin Cilil'nin ballarını çoğalap bazen namayiş katnaşkada kalıp geldi. İnşallah bu işma hem de Kanada hükümetinin gün tertibinde bir hayırlık neticelerine de ümit kılmış. İnşallah. İnşallah Cenab-ı Allah öz pınayı sağlasın. Endi Mehmet Toxta efendim, bu hazır meseleni qaraydigan bolsak, biz burun ta ki yaqinqi mezgillergacha bu İslam aleminin, İslam ellerinde bu Uygurlar meselesi de izchil turda sukut qilib keldi deb ayblab kelgan. Bizlar emas, xalqaro kishi huquq tashkilotlari ayblab kelgan. Haqiqatan bir sukut bor Uygurlar meselesida. Endi hazır mustabid komissiya Xitoy hukumatining jazo lagerlari meselesi o'tirg'i chiqdi. Uningdan keyin bu yerda çağallarını mecbur çağan ötküzüş, mecbur çoşku güzüşü yigizüş, mecbur harak içiriş hadiseleri görüldü. Bu mu chet el petkaççıları, chet el axbarat agentlikleri arkalı paşkınlamadıdı. Bununla erişip hazır chet eldeki İslam ellerden bir kızıkış var. Şundaklı garip ellerdeki İslam Türk teşkilatlarında mı uygulama meselesi gibi kızıkış biz istaşlık vardı. Bu istaşlık hazır kollaşık aylandı. Mesela Malasya'da uygulan kollap namayiş oldu. Endonezya'da uygulan kollap namayiş oldu. Tabii yakında Milli Görüş Teşkilatı 2. fevraldan başlap 6. fevralgacha Püşküterdeki 10 devlet ve 27 şehrin merkezi şehirde namayiş ötküzdü. Onun burun Alpırın uçakları ötküzgen. Kuveyt'te parlamentoda bu uygulama meselesi oturup koyuldu. Kuveyt parlamentinin muavin başları tarafından bir kızıkış var hem de.
Hozir Kanadada bu Türk teşkilatlarının veya ki İslam teşkilatlarınınki ta'siri qanchalik sizlar bilan bo'lgan hamkorligi, ya'ni Uyg'urlar masalasiga bo'lgan qiziqishi qo'llash qaysi darajada hozir? Türk teşkilatları Kanada'da mı biraz nime, biraz bölük parça desek buldu. Şunda bolsunmu, Türklerning bu Uyghur davasıga dünyanın nerede bolsun qiziqadi, lekin Türklerning nüfusu uncha jiq emas. Eng muhimi Kanadadagi asosliq 1 milliondan oshgan musulmon nüfusu bor. Bu musulmon nüfuslardan hamda asosliq Pokistonliklar bor, Arab davlatlaridan kelgan, Hindistondan kelgan bo'lib, endi boshqa yerdan kelgan musulmonlarning soni unchalar ko'zga ko'rinarli emas. Şu İngilizlarning mustamlikasi bo'lib, koloniyasi bo'lib yashagan Pokiston, Hindiston qatorliq yerdagi Bengal qatorliq davlatlardan kelganlarning soni xili ig'ir salmoqni egallaydi. Yaqindan buyon Suriyadan 40 mingdan ortiq suriyalik keldi. Shunda bo'lsa-mu, hozir masjidlarda bu Uyg'urlarga oid masalalar deyilyotidi, juma xutbalarida anlatyotidi. Ammo eng muhimi Kanada parlamentida 11 musulmon milletvekili bor, federal milletvekilleri. Bu cho'ng bir kuch. Shunlashqa hamda jamoatlarimiz, mayli tashkilotlarimiz bo'lsin, hem Müslüman cemaatler bilen, Türk cemaatler bilen müş haqida xilajıq fəaliyyətlərini elib beriyotidi. Hani bu yerdə bizning asosliq harakatlanadigan yerimiz xuddi Malayziya, Indoneziyada bo'lgandek bu Uyg'ur davosining yoshirun kuchini xalqimiz buni his qilish kerak. Bu masalada tashkilotimiz bo'lib, Dunyo Uyg'ur qurultiyi elib borgan bu strategiyani xalqimizga qarab qo'llash kerak. Quruq shuar bilan biz burundan boshlab deb keldik buni. Quruq shuar osmondan pokkada tushgan insonlar bilan bu ish mangmaydi. Bu davoni bilish kerak. Davoning diplomatiyasi bor. Bu davo degan bilan bir so'zlik emas. Uning ichida xalqaro diplomatiya bor, xalqaro munosabat bor, xalqaro munosabat doirasi bor. Xalqaro ishlarga, vaziyatlarga, Xitoyga ta'sir ko'rsatadigan, ta'siri kuchli shaxslar bilan bo'ladigan shaxsiy munosabat, ularni qoyil qilish, nurg'un narsalar bor. Ham Xitoyni tushunish, bu da'vo deganimiz bir so'zlik bo'lgan bilan uning ichida bir tonna mazmun bor. Shu mazmunlar o'ttiridagi munosabat, shu tangpungliqni bilmay turib, mena deganim bo'yicha bo'ladi, bu deb degan bilan bu da'vo mangmaydi, shamoldakla to'xtab qoladi. Bir qism o'tirg'i chiqqan insonlarimizning hech ishni amalga oshira olmasligining sababi shu. Ular dunyoni qayta kashf qilaman deb yo'lga chiqadi, ammo shu dunyoni bilmaydi o'zlari. Shunlashqa Sharqiy Turkiston davosining potensiali Xitoyning o'ylig'idan kuchli. Biz Dunyo Uyg'ur qurultiyi buni qila olamiz. Bir Malayziya, Indoneziya ziyorati bilan bu davlatdagi xalqlarni va bu davlatning rahbarlarini belirlik darajada Xitoyga qarshi bir pozitsiya ilishga qoyil qila olgan bo'lsak, bugun garchi Xitoy hukumatı ba'zi yan qo'shni davlatlarning davlat boshliqlarini setib olgan bilan o yan qo'shni davlatlarda yashagan xalqlar bizning ya diniy qarindishimiz, ya milliy qarindishimiz, ya madaniy qarindishimiz, o'xshash tarix, o'xshash madaniyat va dinga ega. Bizning xalqni qo'zg'ata oladigan nihoyatda kuchli potensialimiz bor. Mana bu narsalar belgilik strategiya bilan, belgilik plan programma bilan ma'ganda Xitoyning har do'qmishda buni qanaydigan bo'ladi, har do'qmishda maqsadlari amalga oshmaydigan bo'ladi. Energiya, sog'lom mablag' va kuch qaybetadigan, kuch halsizlanadigan holga keladi. Demak, Uyg'urlar shuni qila olamiz. Hozir bo'libmi tunugun Kanadaning ayta dangliq programmasi bor, Kanada davlat radiyosida. Burun shu muxbir bo'lib Xitoyda uzun muddat turgan birisi Kanada hukumatiga shuni taklif qildi. Biz hozirgacha nima deb shu Kanadada yashayotgan va Xitoyga qarshi o'qituvchi guruhlardan Uyg'urlar va Tibetlik shuningga yetarli nima deb shularni qo'llamaymiz deb. Demak, hozir Xitoyga qarshi
devletlerinin siyaseti özgergensiri ve Xitayning maiyeti aşkarlangansiri Xitayga ezelden karşı turup özümüzün fidakarlığı bilen mışı faaliyetini 20-30 yıldan kıvatla mışına teşkilatlar bakken hükümetler çokum ertegen bizge okşaş bir teşkilatlarını kollaş ve himaye kılışta texmi cık güç sarf kılıdı. Şunda biz keyinki mezgillerde şunda. Şunlaşta yani biz bunu yalğız bu davani meyli Müslüman bolsun, hazır Yahudiler koşuvatıda aramızga her sahadaki insanlar bilen bu Şarkı Türkistan'daki bu ceza lager meselesini bu halkaranın ortak meselesi. Kılalısak hazır kayırındaşlarımızdan her bireylerinin şahsi bolsun, teşkilatlar bolsun şu yönünü çıkarıp gidip bardı. Allah buyursa bunun neticesini yakında görürüz dep oylayman. İnşallah siz degandek nayt to'g'ri bu da'voni apaga vaqtida bu chunki mas'uliyat yuksak darajada mas'uliyat talab qiladigan bir da'vo chunki biz 20-30 milyon xalqning bir da'vosi bir taqdirga munosabatli bir da'vo. Keyingi yillarda ve keyin 1-2 yildan buyon nurg'un yushurin kuchlar chiqdi. Xursand bo'ldik, suyundik, ama shuningga agishib ba'zi tashkilsizlik hodisalarni ko'rildi. Sen qilganni men qilmayman, sen bag'ayaga men boraman deb. Deganda Amerika Kongresiga birisi kirib chiqsa, tushdan keyin yana birisi kirgan. Biroz qalayamqonchilik. Ya'ni koordinasyon Türkçedagi va yoki o'zaro hamkorlik va yoki mos qadamda olib berish jihatdan siz degandek biroz masala bor. Buningda siyosiy faoliyatlarimiz va yoki keyingi mezgillarda o'tirib chiqqan yushurin kuchlarimiz agarchanda vatan millat davosiga samimiy bo'lsa, bu meseleге Mehmet Efendi'nin yaxshi dedi, diqqat qilish kerak. Xo'sh, Mehmet To'xta Efendi, menda bu sizning riyosatchiligingizda o'tganda bu Turkiyada Kanadagha köçmen yötkeş kompaniyasi başlatilgan. Tibiyaga Abduqayim va yana bir xonim berib tizimlash yapadi. Bu uyg'urlashi nihoyat qattiq bir hayajon, nihoyat qattiq bir memnuniyat paydo qildi, ama shunga ergashib biroz salbiy nimalarmi bor o'tirg'i chiqdi hamda. Endi hozir bu fikrlar hozirgacha davom qilyapti hamda. Bu davom qilyapti. Siz buningga boshlamchilik qilgan ve bu program projektni o'tirib qo'ygan mas'ul sifatingiz bilan buningki hozirgi oqibati, buningki nimiz qanday bo'ldi hozirgi vaziyatimiz shu Kanada köçmen yötkeş kompaniyasining? Ko'p rahmat. Muvaqqada bir qancha qatim qarindoshlarga izohat bergan bu fursat bilan yana bir to'liqlama ma'lumot berib o'tay. Biz bu ikki qarindoshimizni yollashdan burunla Turkiyada vaziyatning borgan sari Uyg'urlarga foydasiz yönünüş qarab ketayotganligini men 2 yildan beri deb kelyapman. Bu fikrimga qarshi turganlar bo'ldi. Xalqaro vaziyatni kuzatganimizda Turkiyaning xalqaro masalalarda muhim xalqaro masalalarda tutgan pozitsiyasi qaraganimizda texnik Rossiya bilan Xitoyga yaqin, G'arb bilan Amerikaga uzoq yo'l tutayotganligini cho'ng nuqtalardan nim qila olamiz, his qila olamiz. Masalan, Turkiyaning bir NATO a'zosi turib, mayli NATO uni ba'di buni ben nim bo'lishidan qat'iy nazar NATO qarshi turgan bir davlatdan eng yuqori saviyadagi davlat mudofaa sistemasini setilishi, bu haqida Xitoy bilan nima qilishi masalanda. Bu signalning nimasi endi boshlang'ichi. Bundan keyin taraqqiyotlar qarasak, bu davom qildi va hozir endi bir orbitada harakat qilyapti desak bo'ladi. Hozir hamda Turkiya asosan Rossiya bilan Xitoy bilan cho'ng xalqaro masalalarda bo'libmi davlat bexatarligi va kelgusiga oid cho'ng planlarda rayon bexatarlik qatorliq masalalarda hamda Rossiya bilan Xitoy bilan o'xshash orbitada harakat qilyapti deyishga bo'ldi. Buning Uyg'urlarga nisbatan favqulodda ig'ir ta'siri bor. Buni Turkiyadagi ko'chadagi insonlarning Uyg'urlarga bo'lgan hissdoshligini davlat siyosati deb qaramaslik kerak. Davlatning siyosati ayrim narsa. Ko'chada voy Turk qarindoshlarimiz uni qilmaydi, buni qilmaydi ayrim masala, davlat ayrim masala. Nurg'un qarindoshlarimiz bo'libmi meni tanqid qilganlar bu narsani his qilolmadi. Davlatning his tuyg'usi bo'lmaydi, davlatning ish chog'iradigan edam emas o. Davlat o'zining to'g'ri xato, mening manfaatimga zid degan o'lcham bo'yicha qaror beradi. Yeri kelganda o'zining qarindishini urush qilyapti, yeri kelganda o'zining qarindishining ko'zishi qaramay keraklik bo'lgan tadbirni oldi. Bizning Uyg'urlarimiz qandaqdir, biz Uyg'ur bo'lganimiz uchun bu narsalardan xoli, ya unda bo'lmaydi.
Şoňlaşkan bu näseläni his kılyapmyz. Türkiýe adliýe jähetden, nurgun jähetden Xitaylar bilen hazır tehimiz zich iş birligi ötde tek tünügün Türkiýanyň warlyk fonunda belki asasen pensionerlaryň kıldygan bir fond. Şu 1,5 milyard yakın dolar pulny Xitaydan qarz aldy. Demek ki bu qarzning belgilik bir siyasi bedeli var. Xitayning iqtisodiy jihatdan sharti ig'ir emas, ammo siyosiy jihatdan shartlari bor. Tugün Uyg'urlarga Xudoyim saqlasin, ba'zi bir kelishmasliklar kelsa, buningga hayron qolmaslik kerak. Mushu narsalarni e'tiborimiz uchun 2 yil burun qarindoshlarimizni Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga iltimos qilishni chaqiriq qilgandim. Bu hamda insonlarimiz yetkazishning bir yo'li edi. Uningga qadam ovoz qo'shay dediyi yo'q, ta'tir shamollar bilan qarindoshlarimizning 200 nechisi ovoz qo'shdi. Aslında bu sanda iş gücümün boğan bolsa şu vaqtda kallamda onu başka türlü qilmoqchi etdik. Buni hozir bunu Birleşken Devletler Teşkilatı taqaldı. Öz vaqtida ta'tir shamol chiqarganlar endi iltimos qilaman desimi yo'q. Uyg'urlarni qabul qilmaydigan holat keldi. Ya'ni qarindoshlarimiz bir fursatni qo'ldan berib qo'ydi ta'tir shamollarga ergishib. Shunda bo'lgani uchun yana to'xtab qolmadik. Hechimiz buni tizimlab nim qilayli, Kanada hukumatiga sunib yordam so'rayli. Maqsad shu. Bu qarindoshlarimiz bağında biz 3000 odamni taxmin qilib, buni men burunma degan ochiq-oshkora maydonlarda bağan. Lekin u yerga bağandan keyin qiyin avvalda qolgan qarindoshlarimiz xuddi ishxonni besib kirgandek, shu 11 kun ichida 11600 odam tizimlabdi. Ya'ni hech kim bunchalik portlash xarakterida bunday ish bo'lganligini taxmin qilmagan. Endi xo'sh, tizimlatildi. Bu materyallarni yandırıp ekeldik. Hatta navada tamojinada tutulup qalsa qo'limizdan chiqib ketmasin deb 125 ming betlik materialni aşağıda skan qilib, uni ratlab, disklar qachlab yandırıp ekeldik zapas qo'shimchasining sifatida. Endi bu material keldi. Qarindoshlarimiz, bu ikki qarindoshimiz 125 ming bet materialni to'shqizib bo'lanmoqda. Şonlaşqa u yerga borgan qarindoshlarimiz o'rnak shakldagi jadvalni qarindoshlarga tushundirdi. Mana bunda to'shqizib, sizlar to'shqizib ekilinglar. Endi bu to'shqizgan qarindoshlarimiz hozirda mening bilishimcha 4 xil ilibba ishlatibdi. Yangi izohda Türkçe harflarla yazganlar bor, Xitoycha piyin ilibasi bilan yazgan bor, internet burunqa degandek. Anadan keyin kommunizmni yazganlar bor. Anadan keyin Türkçe yazganlar bor. Biraz ma'lumotimni ko'rsataman deb chalib uni inglizcha to'ldirganlar bor bu ankitni. Ba'zi yer qarindoshlarimiz arabcha to'shqizibdi degandek bir umoch. Endi buni mayari 8 qarindoshimiz 8-10 soat ishlab, kechasi bolalari oilasidan nim qilib, shu vaqtini pido qilib, shanba yakshanbasi yo'q. Shunam Kanadada bir hammada ingliz sistemasi bir mana ko'sa nim qilarligidek holatda ko'chirishga bu qarindoshlar sistemi qurib, ham uchur bexatarligiga bir kafolat qilgan, ham buni bir birlikka kelgan bir sistemaga harflar boshini qilgan. Hozir men tunigan oqshomga mening olgan ma'lumotim bo'yicha 870 arxiv ko'chirildi. Taxminan 4000 ga yaqin 3,5 ming kishining uchuri ko'chirildi. Her bir uçurunu köçürüş üçün taxminan 35 minut vaqt ketib baradi. Çünkü bu qarindoshlarning u yerda guvohligi var. Bu qarindoshlarning xilma-xil kimlik belgeleri, pasport bularning kopyalari var. Jiq narsalar var bunun içinde. Anadaki aile boyunca arxivlashtirish kerak. Shunday qilib hozircha mushu bo'ldi. Endi hukumatning bundan xabari var. Harakatdan basak buni deymiz. Endi hukumatga shu narsa qo'limizga hemiz köçürülüp bolanmagaçqa onu bir dokladlaştırıp, onu bir sistemlaştırıp hükümetke beremedi. Çünkü bu pütmedi. Yani qarindoshlarimiz deydi, qachon pütüdü. Bu yerda bununla to'liq ishlavatgan edimimiz yo'q. Bu ishni qilayotganlar fidokorlik bilan qilayotgan insonlar. 8-10 soat ishini qilib, kecha uxlamay, shanba yakshanba qilmay, o'sha qarindoshlarimga yordam bo'lsin deb shuni qilayotgan insonlar. Şonlaşqa bu işning hozirgi taraqqiyoti shu, ammo bu daqatim Luisa xonim bilan Amerikadan kelgan köçmenler ministerligining yuqori darajadagi amaldorlari bilan bu masala yana o'tirib qo'yildi. Qanchalik tayyorlangan dokladni shu Turkiyadagi Uyg'urlarning ahvoli haqida bir doklad tayyorlagan, u dokladni sunduq.
o dokladның kopyasını reisimiz Dolqun İsa, icra komitəsinin reisi Ömerlerge tönügün yollap berdim. Türkiye'deki Uygurlarning ahvoli haqida. Anadekin parlament kishilik huquq komitəsinin reisi Anita Vanderbilt xonimmi men bütün kuchim bilan bu Uygurlarning, bu davlatsiz Uygurlarning Kanadaga kelishiga men yo'l mangaman deb u ayolmini aytib kuchlikni qildi. Ya'ni Kanadada belgilik bu masalani nim qilayotganlar bor. Lekin qarindoshlarimiz ish bilmagani uchun, biroz bu ishlarning rasmiyatini tushunmagani uchun qalaymagan materiallar bilan bu ishni avutib o'tdi. Shunday bo'lsa-mu hamda 8-10 qarindoshimiz kecha kunduz ishlayotdi. Inshaalloh bir sistemaga, markaziy sistemaga birlik kelgan ilibda bilan ingliz shaklida buni bir ismni har bir harf bo'yicha to'g'ri pasporti bo'yicha nima qilib konizlik to'shqazganlar masalan xitoycha Mehmet degan ismni maymayti deb yozgandan keyin konizlikcha uni maymayti deb yozsa yi bilan yozilganda u bo'yicha ko'chasak ya'ni maymayti deb mi a y bilan unda olsa pasportga o'xshamaydi hamda oddiy bir misol beryapman. Şonlaşqa asli nusxasi bilan selishtirib ism o'xshash chiqsin deb buningga yamancha vaqtimiz ketib bordi. Hozirgacha mishak keldik. Inshaalloh qurultayimizning yaqinda Kanadada bir ziyorati bo'ldi. Shu ziyoratidan burun bularni qanchalik kutira olsak shunchalik kutirib, buni Kanada hukumatiga birinchi qadamligini topshirish planiga kelyapmiz. Chunki bu 11.600 son agar buni mundaq qilib qo'ysak 3-4 oy yana kechikib qolganlar qildi. Chunki qarindoshlarimizdan og'irinayli ranjil desa qo'lidan kelganini qilyapti. Material jiq. Ya'ni 125 ming bet material deganlik 1200 betlik romandan 100 roman deganlik. Qarindoshlar biroz qallisada buni bir jonlantirib baqsa bo'ladi. Yoki 500 betlik romandan hamda 2000 roman degan. 2000 romanning uçurum kirdi degan gap. Shunlashqa bu masalada Turkiyada tizimlagan qarindoshlar ismini yozib qo'ysamdi Kanadaga ketaman, unda bo'lmaydi. Ismlar bir hukumatning sistemasiga kirgandiki, hukumat bexatarlik tekshirishi ilib boradi. Hech bir g'arb davlati o'ziga kelmoqchi, uzun muddat o'ltamoqchi bo'lgan kishilarni bexatarlik tekshirish qilmay turib qabul qilmaydi. Turkiyada qarindoshlar buni bilish kerak. Uyay berib kelgandim, yo'shasamlar Norvegiyada bo'lganda kishi chiqadi. Shunlashqa da'va qarindoshlar kelmasin. Men o'tgandimi deb qo'ygan uch-qashqari deyman. Da'va meni bilmaydi deb o'ylab qolmasin, bilib oladi bular. Bularning bexatarlik organlari etizda olmanash to'plamaydi. Bu enalarimiz shu bag'a yerlarda Xitoyning nurg'un g'arb davlatlarining bexatarlik organlarining edimi bor. Shunlashqa uyabiyaga bag'an qarindoshlardan o'tinib qolay. Bu tizimlikka kirmisin. Anıdan keyin favqulodda o'zlarini boshqacha musulmon deb qaraydigan insonlar bor Turkiyada. Men 99% musulmonning tutgan yo'lini bir xalab ketmayman, o'zim bilgancha musulmon bo'laman deydigan. Bak unda hayot shaklini Kanada xalab ketmaydi. Buni uch qashqari deb qo'yay. Agar unda qarindoshlar mush bo'yicha yashayman deb qolsa, kimmisin? Foydasi yo'q. Chunki bu Kanada ochiq jamiyat. O'xshamagan dillar hurmat qildi. Lekin unda shaklda hech qanday diniy bir asosga ega emas. Men shuna yashayman degan bilan turayotgan bu hayot shakllari ertaga yolg'iz Xitoyning neniga yaxshi kelib qolmasdan, bundan keyin Kanadaga, ya'ni ko'pligan Uyg'urlarning kelishining yo'lini to'sadi. Hech bir jamiyat u shakldagi hayot shaklini qabul qilmaydi. Hem Kur'an'da undaq bir Kur'an'ni jihatimi uning asosi yo'q. Shunlashqa mening gapimni ochiq deb qo'yishim kerak. Bu bexatarlik tekshirishida u hayot shakllari shundoq degan bilan bu davlatlar bir odamning yurish turishi, hatto internetda degan gap so'zlari, chiqargan fikr almashtirishlari shuning qarta bir odamning qaysi yuzlanishga mayli bor ekan, qaysi nimada shu siyosiy ko'z qarashga ega ekan, shu bo'yicha hozir o'rayotdi bu insonlar. Ya'ni bizning kiyolgan kiyimimiz, da'vatgan gaplarimiz, yurish turishimiz ya o'zimizning erkinligi, ammo boshqa insonlarni qo'qotmag'idek bo'lish kerak. Ya'ni erkinlik deb o'zingni uyingda yashamaysan, sen jamiyatda yashaysan. Jamiyatda boshqalarni yaram qilgan bo'lsa, sening erkinlik doirangdan chiqib ketgan bo'ldi.
Şoňlaşka bu Türkiye tizimlagan qarindaşlarning men ötkenlerde bir qancha qitim imada dep koydum. Tizimlagan qarindaşlardan biraz fikir aldım. 20-30% şu şekilde hayat sürüvatkan qarindaşlarımız tizimlatkan. Bexatarlik tekşürüşüde bu mesele oldu. Bunu uçuk dep koyay. Müslümandek jursun 99% Müslüman kanday jurgen şunday jursun. Özleriçe bir din yaratmışsın, özleriçe nimi yaratmışsın? Çünkü bunu da Xitayning qo'li bağlığıga men bağlansam işindagan bo'lib qoldim. Çünkü 2006 yıldan başlap Xitay İran'a her yıl 2000'den adam terbiyeleymeyiz, din adamı terbiyeleymeyiz dep Uygurlarni evetken maksat bizning vatanimizda sun'iy Şii to'qinishi chiqarishdi kelgusida. Lekin şu Xitaylarning bexatarlik organlarida har xil diniy vositalar bilan masjid imomlaridan boshlab hammasiga o'zining tarbiyalagan odamlarini qo'yganligi bu sir emas. Bu chet elga chiqqan ba'zi Uyg'urlardan hamda Uyghur davasini radikal millet qatori ko'z tutish uchun chiqargan odamlar az emas. Ya'ni Guantanamo Uyg'urlarini terrorist deb axtaramidi, bular erkin yashayotdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyini bölgünçe ak kök demigine qolmadi, dunyo Uyg'ur qurultiyi xalqaro faoliyatini qilyotdi. Vatanlik Uyg'urlarni bular radikaldi, bularni radikalsizlashtirib deb lagerlarda qiyin qistoqda o'ltiryapti. Endi ba'zi Uyg'urlar şu Xitoyning deganini ras qiladigan darajada hamma radikal deb shu hayotda yuribdi. Yani bu Xitoyning ninaga yog' sukab beryapti. Har qanday odam ko'rsimi Xitoy deganning bir asosi bormi? Qanday mayada bu Türkiye'de şunday jursa bu millet bu xalq. Demakki bu Xitoyning deganning bu bir chetalik shu nuqta kelib qoladi. Şoňlaşqa qarindaşlarımız inqilab yalğız ig'zoki bo'lmaydi. Yurish turish bilan bo'ladi, güzel axloq bilan bo'ladi, bilim bilan bo'ladi, tirishchanlik bilan bo'ladi. Hem özümüzlemi asaslık jamiyatdan ondaqılıqı ayırıp bir bulunga qistap hech kim qilmagan ishni din nomidan qilib anadan kim biz xalqaradan himoya ko'rmaymiz. Uyg'urlarning hayotligi uchun har qanday Uyg'urning mas'uliyati bor. Bu mas'uliyat mayli oila ayoli bo'lsin, mayli o'qigan bo'lsin, hammasining ustida bor. Xitoyning ninaga yog' sukaydigan har qanday ishdan har qanday Uyg'ur uzoq turish kerak. Buni men alohida ta'kidlab qo'ymoqchi. Chunki Kanada hukumatı bularni qabul qilishdan burun hammasi haqida bexatarlik tekshirish ilib boradi. Sen bunday juridik ekansan vakili va demaydi. Bizning ma'amlikimiz bekor bo'ladi. Agar belgilik sondan holqib ketsa, bunda insonlar boshqalar haqida gumon qo'zg'ab qo'ydi. Qarindoshlarimizdan aqaqidan men iltimos qilaman. Normal insanlardek jursun, elhamdülillah Müslümandek jursun, neredeki yok işlerini özlerine din namıdın peyda kılıvanmışsın. Evet, doğru tavsiyede oldunuz. Hakikaten bu nayet mühim, nayet zürür. Bu yollarda dikkat kılış gerek. Mesela bu bizimki Avrupa demiş şu, mesela bir Uyghur kep siyasi panaltılığı vaxtıda o bexatarlik teşhirişinin yani güvenlik soruşturmasıydı. Onu da ötküzdü. İkinci qetimde vatandaşlıkka iltica qilgan vaqtida eng oxirgi qetim tasdiqlashdan burun yana güvenlik soruşturması, yani bexatarlik tekshirishdan o'tdi. Chunki bu Amerika yuz bergan 11 sentabr terror vaqasidan keyin musulmon millatlar qarta vatandaşlık qabul qilishdan burun bexatarlik tekshirish, güvenlik soruşturma degan narsa chiqdi bu Yevropa ellarida. Bu hozir davom qilyapti. Shu qarindoshlarimiz bu Mehmet To'xta apandim degan bu nuqtalarga nayt diqqat qilish kerak, nayt muhim. Mesela şu bexatarlik soruşturmasida mishadi juma namozini qaysi mishda o'qiysan? Masalan, har xil qora hukumatdan qora tizimga kirib qolgan jamilar va nimalar va ba'zi guruhlar va hamda sal biraz radikal guruhlar. Bağan juma namozi o'qigan, namoz o'qigan jamingizdan tortib, o'sha hammani so'raydi hamda. Yurish turishingizdan tortib, yaqinda bir inimiz kelibdi ekan, taqriban 25-27 yosh Turkiyadan kelib siyosiy panaltlash Keptiken qarasam bek sakalını bek nima qo'yibdi. Alimda qarasa sochiga yaxshi ta'sir bermaydi. İltija qilishdim buni. Shuni fikrim dedim. Bu yerda hech qanday narsa cheklanmagan, saqal cheklanmagan, ibodat cheklanmagan, hech qanday xohlagan vaqtda ibodat qila olasiz. Ammo birinchi bo'lib siz avval o'zingizniki siyosiy panohlik iltimosining qabul bo'lishini qo'l keltirishingiz kerak. Shuni bu sochiga beradigan bu yerda imaj bek qo'yib deb bu tavsiyani qildik. Hozir masalan her gün kilovatı Avrupa elleriga, bulupma G'arbiy Avrupa elleriga her gün degidek Türkiye O'rta Sharq rayonlaridan Uyg'urlar kelib
siyasi panalık qilyapti, ham siyasi panalığı nəhayət şəkildə qəbul olundu. Sizin xəbəriniz var idi. Avropa İnsan Hakları Məhkəməsininki qararı bilan Bulgaristan türməyə getiyotqan 5 qarindişimiz qoyub verildi. Yaqında bir hafta burun Dünya Qurultayının rəisi Dolqun İsa əfəndim qurultay vakalətini berib ularni öylərə ulaşdırıb, ularning turmuş nimələrini ulaşdırıb nimə yenib gəldi. Axırda soraydıqlarım şu, mən toxtab əfəndim. Yaxşı tavsiyelər buldunuz. Siz həm də muhacirlər Komisyon Müdür Dünya Qurultayınınki. Hazır məsələn şu muhacirlər məsələsi saqlanatqan ən ciddi məsələ nimə? Bunun saqlanatqan ən ciddi məsələ. Çünki hazır vətəndən buraqda türkünləb çıxılan işimi toxtudu hazır. Ayda bir, 2 ayda bir çıxıbatı dəmdən ayda az sandəmdə. En çok mesele birisi hem de bulup mu mesele degende Türkiye'de durvatkan karandaşlar sancaatın biraz cık. Hazır muhacirlar meselesideki menen iskagan birinci meselem bağın sıra her günü bu devlet teveligisiz Uygurlarının sanına bağın sıra iş verişi menen hazır küzetken birinci meselem. Hem bu devlet teveligisiz Uygurlar bu tabirini şu men kullanıp tuğulu 4 aylık oldu. Çünkü Birleşken Devletler Teşkilatı'nın belgelik nimesi var. Ötkende şembe günü Toronto Üniversite Kanun Fakültedeki konferansdan ben şu Birleşken Devletler Teşkilatı'nın devlet teveligisiz insanlığa bikitken enaklaması ve devletlerge yüklegen mesuliyeti cevapkarlığı hakkında leksiyada boğantım. Kanunun enaklığı nimesi isim de yok. Numara. Lakin devletsiz stateless person da bu halkımız Birleşken Devletler Teşkilatı'da muhacirlardaki en mühim parmaklarına birisi. Hem de bu bizden Uygurlarının hazırki meselesi mecburi devletsizleştiriş. Yani İngilizce enforced statelessness. Yani üzlüğünden bular devletsiz okukan dedi. Xitay hükümeti ya Xitay kaytsa bu mesela ben pasportunu uzatmayman, pasportunu yanılamayman, yokat kesse pasport vermeyman, ballarım tokulsa hiç kanalim vermeyman. Muş arkalık hazır menin tahminim boyunca Saudi Arabistan ve Türkiye'de devletsiz, devlet teveligi iniksiz Uygur'dan 25 mingdan 30 mingga çıkan. Yani ben pat sitem kılıma muhacirlar meselesi hakkında ben bu mesele, bu işlerini bilginim için sitem kılma. Çünkü bu devlet teveligisiz degen gap şu turvatkan devlette kanunsuz turvatıdır degen gap. Çünkü inavetlik pasport yok degen gap. Pasportu küçük igemez degen gap. Pasportu küçük olmagan deyken şu devletten ağan ikametime küçsüz olurdu. Çünkü ikametinin süresi pasportunun inavetlik vakti bilen okşaşıldı. Onda bolsa bu Uygurlarımız Xitayning kichikkinam şu devlet qilgan besimiga nisbatan nihoyatda ojiz o'rinda to'g'ab turib qolgan bo'ldi. Chunki hem devletsiz hem o devlette kanunsuz turayotgan unda bo'lgan kichikkinam besim kelsa bu devletlardan qutulaydi deb bu Uygurlardan pulga yoki manfaatga ya kichikkinam bir narsaga avarchilikdan qutulish uchun bulardan başka yerlerge yollab o'tish ehtimolliği bu ehtimollik bor. Onun üstüge Türkiye'de bazı Uygurlarımız mı hazır nayt suikast yilim mikir kıvatıdı. Mesela torlarda cihat çakırıkları, her xil qorallık bir nimelerde Xitayning neniga yaxshi keladigan imkon bor misharik Uygurlardan, Uygurlar degan mashina millatgan deb 5-6 mingni Xitoyga yo'llasin deb shuning ziminini hozirlayotdi. Türkiye'deki Uygurlarımız eğer kim cihat, pihat deb qalaymikan jurgan bo'lsa, bu Xitoyning teşvikatını qıvatıp deb şu çekitini qo'ysa bo'ladi. Hozirgi Uygurlar mayli Türkiye'de olsun, mayli nerede olsun, özümüzün bexatarligini bu millet için saqlashimiz kerak. Bu millet için özümüzni xotirjam bir yerga o'rinlashtirishimiz kerak. En çok cihatmış şu. Ballarımızı Uygur kılıp terbiyelişimiz gerek. Vatan için insan lazım. O kuruk şuar bilen bulunduğun işler emez. Eğer kimiki hazır Uygurlarını birisi radikal tarafga başlagan bolsa, meyli kiyimki çektin, meyli nime dini göz qaraşdın bolsun. Yoki bo'lmaydi Uygurlarını mushundaq cihat, pihat deb bir yerlarga chaqirgan bolsa, buning tagida Xitoyning qo'li bor.
deb gumon qilsa bo'ladi. Chunki hozir Xitoy o'sha o'yinlarni o'ynay oladi. Qo'lida nurg'un ko'zlari bor, nurg'un qarindoshlarimiz lagerda u yerda. Her xil o'yinlarni o'ynay oladi. Anadagi chet eldagi nurg'un qarindoshlarimizmi ba'zilari besimga birlashib beroladi, ba'zilari shu lagerdagi ota-onam qutulib qolar yoki lagerdagi xotin bolalarim qutulib qoladi. Xitoyning degan talablarini o'rinlashga majbur bo'layotgan ishlar jiq ko'ryapmiz. Shunlashqa Uyg'ur xalqini hushyor bo'lish kerak, aqlli bo'lish kerak. Har xil 90% adam kirmagan ko'chaga Uyg'ur xalqini kirmaslik kerak. Yani mötedil. Yani bunda qarab bakıp etrafiga. Bu adamning degan to'g'risi nima deb hamma odam kirmadi degan savolni bir so'rab o'tish kerak. Agar meni hayotim to'g'risi nima deb butun musulmonlar mendek yashamaydi? Bu savolni bir so'rab o'tish kerak. Agar bo'lmasa bu yerda bir yomon g'araz bor, buning tigida o'ynayotgandek qora qo'l bor, u qarindoshlarimiz pishga. Shunlashqa Uyg'urlarning beshiriki eng muhim dard hozir muhojirlarning davlatsiz davlat tavaligi yo'q Uyg'urlar bo'lgani uchun zaten hozirgi ahvolimiz ojiz, bir davlatning himoyasida emas, bir davlatning qo'g'dishi ostida emas, bir davlatning qonuniy bir javobgarligi ostida bo'lmagani uchun bu Uyg'urlar ashunda quruq shuarlardan, quruq chaqiriqlardan bir ikisiga ilinish qolgandan keyinlar Uyg'urlar degan bunda millatganda 5-10 mingini Xitoy qaytarib oldiganga bahona shakllangan bo'ldi. Shunlashqa aqlli qilish kerak. Yani Arabistonda bor 8-10 ming Uyg'ur davlatsiz, Misrda 300 bor, Qozog'istonda 500 bor, Pokistonda bor. Mushuna qilib hozir mening taxminan nima qilganim bo'yicha 27 mingdan 30 minggacha. Va Turkiya bilan Misr, Turkiya bilan Arabiston bilan 25 ming aşırı, başka yerlerdeki o'xshab 30 mingga yaqin davlat tavaligisiz Uyg'ur meselesi var. Bunu Xudoyim buyursa qurultoy bilan maxsus ko'rishib, buning bir strategiyasini tuzib, bu qarindoshlarni nima qilsak qilib xotirjam qilishimiz kerak. Chunki bu qarindoshlarning dadi o'zlaridan olqib ketgan. Buning cho'ng bir tashkilot, cho'ng bir davlat ega bo'lmay turib, Xitoy bu pasportini uzatib bermaydi. Bazılarının pasportu kesib etilgan. Bu mesele bugun eti tugab qolmaydi. Bu mesele o qarindoshlarımizlarla emas, hatto tug'ilgan boboqlarga ta'sir qildi. Davlatsiz tavalik yo'q boboq tug'ilayotgan 5-4 ming boboq bor. Shunlashqa eng muhim mesele shu. Bu meseledagi qarindoshlarimiz shamolga ergashmasin. Men bu gapni qayta deyman. Xitoyning o'yinlari jiq, Xitoyning shpionlari jiq. Amerika, Kanada, Avrupa hozir davlat ichiga singib kirgan Xitoyning shpionlarini tozalaymiz deb avare. Bizning Uyg'urlarimiz sap bo'lmasin. Voy bizning jamoatimiz tunagan bilan tamoq yegandan men taniyman bu odamni, demisin. Agar bu odam kimiki hozir jihadga, pihatga qalaymagan chaqiriqlarni qilgan bo'lsa, buni tegida bir uyanba deb qo'shar bo'lsin. Bo'lmasa, xo'sh. Ma muhaj mening qayta deb qo'yishimning sababi devlet tavaligi bo'lmagani uchun bu qarindoshlarni va mening iqomatim bor tura olmayman deydigan yerda emas. Hurmatli Mehmet To'xta efendim, bu bergan atrofli va güzel ma'lumotlaringiz uchun, buni güzel tavsiyalarınız uchun, muhim tavsiyalarni berdingiz bugun. Muhojiratdagi qarindoshlarimizni diqqat qilishga tegishli. Muhim bir tavsiya. İnşallah qarindoshlarimiz sizning bu tavsiyalaringizni jiddiy qaraydi deb o'ylayman. Çünkü bizden paylaşıqqa urinayotgan har xil kuchlar var. Oldi bilan Xitoy va bu yerda. Shu har bir harakatimizga, har bir so'zimizga siz degandek yüksek derecede diqqat qilishimiz kerak. Yüksek derecede mas'uliyatchan bo'lishimiz kerak. Mehmet To'xta efendim, vaqt munosabati bilan suhbatimizni mishal oxirlashtiraylik. Bundan keyin yana bu muhojirlar masalasi va boshqa temalarni ko'rish asosida bundan keyin yana siz bilan suhbat o'tkazishtirishimiz. Rahmat sizga. Bo'ldi, arzimaydi. Hammalarga salom. Allohga emanet. Hürmetli televizyon köşkler, sizler kıraat kılınlar Dünya Uyg'ur Qurultayı tarafından tasdiqlangan To'g'ri televiziyasınınki naqmaydan suhbat programmasi. Yuqorida biz Uyg'ur meselesini, Sharq Turkiston meselesinin Kanadadiki en yeni taraqqiyot yuzlanishi ve Dünya Uyg'ur Qurultayı muhojirlar Komisyon Müdürü Mehmet To'xta efendim tarafından başlatılgan, Türkiye'de başlatılgan Türkiye'den Kanadagha köçmen yötkeş kampaniyasınınki hozirgi oqibati, bunun jarayoni haqidagi izohatlarni cho'rlik asas suhbat yapmadık. Şunun bilan bu qatimki suhbatimiz mishada oxirlashdi. Kelar qatimliq suhbatimiz ko'rishadi. Ko'rishishga omon bo'ling, xayr xo'sh.